Assalomu alaykum, Uzcrypt.ua YouTube kanal a'zolari, barchangizga xayrli kun. Bugun sizlar bilan yana bitta ajoyib proyekt haqida gaplashayotamiz. Ushbu proyektimiz NFT o'yin hisoblanadi. O'yin o'yina biz pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Ushbu o'yinni ham sizlarga ulashishga qaror qildim. Biz bu o'yinda allaqachon ishtirok etmoqdamiz. Shu sababli sizga ham ilinishga qaror qildik. Bundan tashqari ushbu o'yinni siz deposit qilishingiz kerak va NFT qahramon sotib olish orqali siz daromad olishingiz mumkin. Demak, biz bugungi videoni boshlaymiz. Bizga kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. O'yinimiz nomi Los Ashekin beta versiyasi hisoblanadi. Ushbu o'yinda biz qahramonlar orqali pul ishlashni o'rganib chiqamiz bir bosh. Demak, biz ilova kirgan paytimizda xuddi shunday narsa hosil bo'ladi. Login tugmasi va registratsiya degan tugmalar paydo bo'ladi. Biz registratsiya qilishimiz kerak. Agar sizda hisobingiz login degan tugma bo'lishingiz mumkin, yoki Premium Google orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Demak, biz boshladik ro'yxatdan o'tishni. Ro'yxatdan o'tish degan tugma bosgan paytingiz mana bu yerda mamlakatlaringiz, ya'ni O'zbekiston, bu yerda avtomat tarzda bizning mamlakat kodimiz, ya'ni telefon raqamimiz kodi 998 chiqadi. Bu yerda esa biz telefon raqamimizni kiritamiz. Parol va parol. Bu yerda esa biz o'zimizni referral kodimizni kiritamiz, ya'ni video ostida mana referral kodim bo'ladi. Ushbu kod orqali ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. U sizga bonuslarni taqdim etadi. Demak, biz davom etamiz. Ro'yxatdan o'tishni bo'lganingizdan so'ng white degan tugma bosasizlar. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri igrani ichiga kirib borasizlar. Endi esa o'yin bilan tanishtiramiz. Ilovani ushbu saytdan yuklab olasiz. Bu sayt esa video ostida opisaniyasida bo'ladi. Buni yuklab olishingiz mumkin. Natijalar juda ham yuqori, ya'ni 5 yulduz juda ham ko'pchilik bo'lgan va 70900 kishidan ortiq o'yinchi bu o'yinni ishtirmoqda va 121000 kishi yuklab olgan. Ko'rishlar esa 207000 kishini tashkil qiladi. Normal holatda va juda ko'pchilik natijalar yuqori deb belgilangan va pul chiqarganlarni ko'rsatib bergan ilova juda ham super. Demak, biz davom etamiz. Ilovani yuklab olish uchun ushbu tugma bosishingizdan o'zi yetarli. Demak, o'yin yuklab olganingizdan so'ng biz ro'yxatdan o'tish tugmasini haqida gaplashib o'tdik. Men login degan tugma bosaman, ya'ni men allaqachon ro'yxatdan o'tganman, shu sababli login degan tugma bosaman. Bu yerda esa mamlakat tanlaymiz, O'zbekiston. Mana biz hisobimizga kirish uchun login tugmasini bosdik. Mana shunda menyular chiqadi, sizga bilan o'tkazib yuboramiz barchasini. Xo'sh, bu yerda endi jang qilish qanday qilib nima foyda ko'rishni ko'rsatadigan har kuni mana shunday jang qilish orqali siz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu esa malikalar hisoblanadi. Malikalar orqali siz ko'proq daromad olishingiz mumkin, kunlik daromadingiz shuncha ko'p bo'laveradi. Xo'sh, mana shunday menyular chiqadi sizga. Star challenge bo'lsangiz, agar janglar qatnashish imkoniyatlarini beradi. Sizga yo'l yo'riq o'zi ko'rsatib boriladi, qanday qilib o'ynash. Mana biz birinchi battle'ga kirdik. Bu yerda jang qilasiz. Kim yutsa o'sha ochkolarni yig'ib oladi, ya'ni pullarni yig'ib oladi bu yerda. Yutqazgan tomondan pul o'tkazib beriladi. Xo'sh, mana City bo'limi bo'lsangiz, agar bu yerda yig'gan tangalaringizni qahramonlarga almashtirib beriladi. Bu yerda birinchi qahramonlar taqdim etiladi. Bundan tashqari o'yinda bu yerda Nivo bo'limda esa darajasini kuchaytirishingiz mumkin, yetgan pulingizga miqdoriga qarab. Bundan tashqari yana darajani kuchaytirib, yana jangga qaytishingiz mumkin. Buni ham qo'shib qo'yamiz jangga. Sandor eng kuchlilardan biri. Almashtiramiz buni. Mana biz olmos tangalari va yana qahramonlarni yutib oldik. Bu yerda esa yana biz kuchaytiramiz. Bir nechta askarlarni yig'ib, bir xil askar yig'ilsa agar sizga imkoniyat kuchliroq bo'ladi, ya'ni uning darajasini kuchaytirib olishga. Bo'ldi, biz kuchaytirdik. Yana jangga kirishimiz mumkin mana. Xo'sh, agar referral kodiga kirsangiz, mana sizga 48 soat ichida malika beradi. Regina malikasi mana shu bizga astar tangalarni yig'ib beradi. Biz uning orqasidan pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Mana profit bo'limiga o'tamizdi. 48 soatdan keyin biz tangalarni qabul qilib olamiz. Claim degan tugma bosish orqali 24 soatda 2.0 astar ishlaydi. Vobshe 4.32 qabul qilamiz. City bo'limiga o'tganimizdan so'ng konchilikka o'tamiz. Konchilikka o'tib mana bu yerda malikamizni aktivlashtiramiz. Bu yerda malikamizni kiritamiz mana. Bo'ldi. Biz malikamiz endi biz uchun pul ishlash boshlaydi. Xo'sh, mana bu yerda esa malikalar ko'rsatilgan, biz bu yerda deposit qilganimizdan so'ng sotib olishimiz kerak. Kaspion merida mana bu Kefius, Phoenix, ya'ni bular puliga qarab qancha ko'p kuchli bo'lsangiz, shuncha ko'p ishlab olaverasiz bu yerda. Shuncha ko'p pullaringiz bo'ladi. Astr tangasi esa 10 astr 252 sen, ya'ni 301000 so'mga bog'lanadi. Bu hozir mana buni bizga berdi. Mana hisobimda 10 USDT bormay ko'rishingiz mumkin. USDT bor. Bu orqali biz mana shu malikani sotib olishimiz mumkin. Mana 3-chisini 6 astrlik mana bu yerda esa aksiya ketyapti.
6 dollarga sotib olishingiz mumkin. Mana birga purchase qilib biz bosib olamiz mana. 2 ta malikamiz bo'ldi. Yana Reginadan 2 ta bor bizga endi. Biz bu yerni endi profit bo'limiga o'tamiz. Profit bo'limi mana bizga 2 ta malikamiz bor. Bu malikamiz bizga 10 kun ishlab beradi va kuniga 4.32 astrdan ishlab beradi. Opshi 10 kun ichida 43.2 astr bizning hisobimizga o'tkazib beradi. Har kunligimizni esa mana bu yerda qabul qilib olaveramiz. Buni ham konga yuborishingiz mumkin. Konchilikka bu yerga qo'shib qo'yamiz buni ham. Mana. İki tane malikamız ham konçilikka qo'shildi. Ana endi biz nima qilamiz do'stlar? Bu yerda arena degan narsa bor. Arena. Mana arenada biz do'stlarimiz orqali jang qilishimiz orqali biz yaxshi pul ishlab olishimiz mumkin mana bu yerda. Hozir mana set challenge. Bo'ldi, biz jangga kiramiz. Arena bu biz uchun jang qilish maydoni hisoblanadi. Hozir bizda bu arena uchun chipta yo'q, o'sha uchun jang qila olmadim. Mayli, buni keyinchalik qilamiz. Invite bo'limida esa bizga do'stlarimiz taklif qilishimiz mumkin. Mana bu bo'limda siz do'stlarimiz taklif qilish orqali yana ko'proq pul ishlashimiz mumkin. Bu yerda referral kodingiz bo'ladi. Do'stlaringizga taklif qilishingiz mumkin bo'ladi. Har bir do'stingiz deposit qilgan paytda siz 100 astr va mana bu qahramonlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana endi bank bo'limiga kelsangiz, agar siz o'yin davomida yig'gan tangalaringiz hammasi bu yerda yig'ib borilaveradi. Bundan tashqari, purchase bo'limida, ya'ni sotib olish bo'limida sotib olishingiz mumkin. Bu yerda kontakt bo'lsa, agar biz siz tushunmagan narsangizni yordam markazi WhatsApp yoki Telegram orqali tushuntirib beradi hamma narsani, imkon qadar sizga har qanday ma'lumotlarga yordam beradi. Bundan tashqari, mana bu yerda ham so'rashingiz mumkin, to'g'ridan-to'g'ri yordam berishadi. Mana privet deb alqachon o'zlari yozishdi. Mana ko'rib o'tirsiz. Bu sizga juda ham oddiy narsa. Faqat shu yerni bosish orqali ma'lumotlaringizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, yana nimani tushuntirishim kerak? Mana bu yerda astr tangasi bor. Mana ko'rsatib, buni konvertatsiya qilishimiz mumkin biz. Ya'ni 20 astr maksimal bo'lsamiz buni. Bosilmadi. Qo'llayozamiz. 5 bor mana. Bizda buni star konvert bosgan paytimizda avtomat tarzda astr tangasi bizning hisobimizga o'tadi. Mana misol uchun bizda hozir 895 hisobimizda bo'ldi. Buni bemalol 10 dollar bo'lgan paytda biz hisobimizda yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Hisobimizdan yechib olish uchun biz valid bo'limiga o'tamiz. Mana valid bo'limi mana hisobimizda astr tangasi va yuzlikdi uchun bor. Depozit qilish uchun esa biz reset tugmasini bosamizda minimal 10 dollar depozit qilamiz. Bu yerda USDT TRK 20 orqali aksiya ketibdi 0% da. Biz depozit qilamiz. Depozit qilish uchun TRK 20 hamyonimizga pulni yuborish orqali biz depozit qilamiz. Mana shuni men pulni yuboramiz va confirm degan tugma bosib orqali qabul qilib olamiz do'stlar. Xo'sh, o'yin juda ham oddiy do'stlar. Shunday qilib o'yinga qatnashish maslahat beraman siz uchun pul ishlashning eng yangicha usullaridan biri. Deyosa kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Siz uchun sifatli videolar chiqarishga harakat qilmoqdamiz va bundan tashqari buni ham unutmanglar. Ushbu video reklama ham hisoblanadi do'stlar. Xayr, salomat bo'ling. Tashqari o'yinimizning yo'l xaritasi mavjud. Yo'l xaritasi ya'ni qog'oz deb aytiladi, vit paper. Ushbu bo'limda siz o'yin ishlab chiqarilgandan beri nima maqsadlar ko'zlangan va qachon va nima maqsadlarda ishlatilish haqida yo'l xaritasi ko'rishingiz mumkin. Misol uchun 2022-yil 1-choragida loyiha ishga tushgan, o'yin dizayni va boshqa funksiyalar ishga tushirilgan. 2022-yil 2-choragida esa o'yin xaritasi xarakteri Android va iOS ilovalari uchun iOS uchun ilovalar ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari o'yinlar, talablar, hujjatlar va boshqa funksiyalar ishlab chiqarilgan. 3-choragida esa men ko'rishingiz mumkinki, xarakterning original rasmi, ya'ni rasm dizayni, figuralar va boshqa funksiyalar ishlab chiqarilgan. 2022-yil 4-chora, ya'ni dekabr oylarida quyidagilar ishga tushirilgan: veb-sayt rasmi onlayn va alfa test rejimi ishga tushirilgan. Ya'ni mana quyidagicha hozir ishga tushirilganlar, ya'ni bajarilganlar. Demak, endi 2023-yil 1-chorakda bajariladigan ishlarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Misol uchun mana ko'rishingiz mumkinki, birinchi boshlanish vaqtida oq qog'oz nashr e'lon qilingan, ya'ni oq qog'oz mana joriy qilindi. Lekin nukinsa bir fayllarni o'chirishni ichki sinovni boshlaydi. Ya'ni fayllar o'chirib tashlanadi, ichki sinov boshlanadi. Ya'ni o'yin jadalroq rivojlanish boshlaydi. Gildiya tizimi ishga tushiriladi. Swap tizimi umumiy betta, o'yinning betta versiyasi ham ishga tushiriladi desa. Demak, 2023-yil 2-choragida esa
NFT casting dizayni, fikr va taklif to'plami va boshqa funksiyalar orqali ham master ishlash imkoniyatlari paydo bo'ladi. 3-chorakda PvP arena offline betda, ya'ni ushbu o'yin offline holatda ham o'ynash imkoniyatini beruvchi tizim ishlab chiqariladi. Aster aqlli kontrakt auditi, ya'ni smart contract ishlab chiqariladi. Bu yerda ko'rsatib o'tilgan 3-chorak, ya'ni bu adashmasam agar sentyabr oylarida to'g'ri kelishi kerak. Shular ro'yxatdan o'tish V1 versiyasi ham ishga tushiriladi. Bundan tashqari Aster ommaviy taklif boshlanadi. Ya'ni butun dunyo bo'yicha ommaviy taklifni joriy qilish boshlaydi. Airdroplar va boshqa funksiyalarni joriy qiladi. 2024-yil 1-chorakda offline mintaqaviy musobaqalar, ya'ni bitta mamlakatdan ikkinchi mintaqalar orasidagi o'zaro musobaqalar uyushtirilib boshlandi. O'yin ichidagi savdo bozorlari 2-chorakda ishga tushiriladi. Shu tariqa loyiha rivojlanishni davom etaveradi desa. Bu yerda bundan tashqari boshqa ma'lumotlarni ko'rish mumkin. Astra nima, loyiha haqida barcha ma'lumotlar ko'rsatilgan bu yerda. Bundan tashqari bu PvP arena nima ekanligi, qahramonlarning yulduz darajasi, irq, kasb va boshqa funksiyalar barchasi bu yerda ko'rsatib o'tildi. Tashqari bu yerda jamoalar qanday tuzilganligi va ma'lumotlar tez-tez qanday ishlashi ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda men ko'rib o'tiribsiz. Barcha ma'lumotlar berib o'tilgan. Ushbu ma'lumot video ostida ham bo'ladi. Uni bemalol o'qib chiqib, o'zingiz xulosa chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda bemalol irq, kasb va boshqa funksiyalar, aster nusidi almashtirish foyda qahramonlar haqida mana bu yerda barcha funksiyalar aytib o'tilgan. Bu juda ham oddiy tarz narsa hisoblanadi. Xuddi shu tarzda ishlab chiqarilgan loyihalardan biri. Jami mahsulot Astrda esa 1 milliardni tashkil qiladi. Juda ham normal holatdagi valyuta hisoblanadi. Menimcha ishlashga arzigulik loyihalardan biri, depoz qilib bemalol ishlashingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, buni sizga bemalol tavsiya qilib o'tgan bo'lar edim. Do'stlar, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling va bu video reklama ekanligini ham unutmang.